Joriy yilning 30-aprel kuni mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonuni loyihasi bo'yicha referendum bo'lib o'tadi. Ayni kunlarda mazkur referendumga tayyorgarlik ko'rish jarayonlari qizg'in pallada. Shu munosabat bilan bugun Markaziy saylov komissiyasi tomonidan referendumga doir navbatdagi tadbir o'tkazildi. Ayni paytda poytaxtimizdagi simpozimlar saroyining konferensiyalar zalida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan jurnalistlar uchun ommaviy axborot vositalari vakillari referendum jarayonlarining yoritishdagi yondashuvi uning o'ziga xos jihatlari mavzusidagi seminar treningining 2-kunchi kuni yakuniga yetmoqda. Yig'ilish spikerlarining ta'kidlashicha, referendum qonun qoidalari haqida ma'lumotlar berib boruvchi referendum 2023 mobil ilovasi ishga tushirilgan bo'lib, mazkur ilova orqali yurtimiz fuqarolari o'zbek, qoraqalpoq va rus tillarida konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha ma'lumotlar olishi mumkin. 2 kun davom etgan mazkur seminar treningda xalq irodasining bevosita ifodasi hisoblangan referendumning saylov ulardan farqli jihatlari, uning tashkiliy va huquqiy asoslari va referendum qonunchiligida jurnalistlar bilishi kerak bo'lgan asosiy tushunchalar, ovozlarni sanab chiqish jarayonlarida ommaviy axborot vositalari va jamoatchilikning ishtiroki, shuningdek, o'tgan saylovlar davrida ommaviy axborot vositalari vakillari tomonidan saylovlarni yoritishda yo'l qo'ygan ba'zi kamchiliklari yuzasidan keyslar misolida ishlash mavzularida ma'ruzalar tinglandi. Seminar trening davomida ishtirokchilarni qiziqtirgan savollariga mutaxassislar tomonidan javob qaytarildi.